Biyot jadal rivojlanmoqda. Bunda tajriba almashib borish muhim o'rin tutadi. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi ko'plab xorijiy davlatlar qatori turkiyalik hamkasblari bilan ham faol hamkorlikni yo'lga qo'ygan. O'zbek-turk shifokorlarining navbatdagi amaliyotidan hamkasbimiz xabar qiladi. Turkiyaning nufuzli Memorial Hospital klinikasi professori Mehmet Çakçı o'zbekistonlik hamkasblari bilan navbatdagi jarrohlik amaliyotiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Xirurg bu gal mana shu operatsiya zallarida kam invaziv operatsiyalar bo'yicha o'z tajribasi bilan o'rtoqlashmoqchi. Biz birgalikda salomatlik uchun kurashamiz deydi u eksklyuziv intervyu chog'ida. Turkiyada çalışıyorum ve orada vakalarımızın %95'ini Türkiye'de bemorlarımızın 95% mini invaziv ve robot cerrah yordamida yukarı teknolojik ameliyatlarını bacaramız. O'zbekistonlik hamkasblarimiz bir yıl oldin klinikamızga borishgan edi. Ular bilan hamkorlikda murakkab cerrahlik ameliyatlarını bacarganmiz. O'zbekistonga keldik ve hozir juda ham chiroyli zamonaviy markazdamiz. Bu yerda ikkita operatsiyani birgalikda bajarishga qaror qildik. Mini invaziv ve robot cerrah yordamida ameliyatını bajarish jahon tibbiyotining eng so'nggi kashfiyoti sanaladi. O'zbekiston tibbiyotida ham bu amaliyot muvaffaqiyatli olib borilyapti. Bugun esa hamkasb do'stlarim hamkorligida ilk operatsiyani boshladik. Ayni daqiqalarda operatsiya stolida 66 yoshli bemor. Unga turkiyalik hamkasblari bilan birgalikda o'zbekistonlik kardiochirurglar aorta koronar shuntlash operatsiyasining kam invaziv usulini bajarmoqda. Zamonaviy tibbiyotning maqsadi strategik imkon darajasida bemorni tezroq oyoqqa qo'yish. Minimal invaziv kardiochirurgiyani ijobiy tomoni bemor uchun juda katta, sababi bu operatsiyalarda ko'krak qafasi, ya'ni tush suyagi kesilmaydi. Va bu ko'krak qafasi karkasi degan tushuncha bor, o'shani yaxlitligi buzilmasdan operatsiya qilinadi. Ko'krak qafasini yaxlitligi buzilmasa bemori tiklanishi ancha tezroq bo'ladi. Bunaqa operatsiyalardan keyin odatiy holda ko'krak qafasini ochib, tosh suyagini yorib kirilgan holatlarda operatsiyadan keyingi davri 7-8 hatto 10 kungacha cho'zilishi mumkin. Yara bitishi va og'riqlar qolishi va bundan operatsiyadan keyin 2-3 oy davomida og'riqlar saqlanib qolishi mumkin. Bu operatsiyada hattoki 4-5 kuni operatsiyadan keyin bemor uyga javob berolsa bo'ladi. Bu isbotlangan fakt deyishmoqda shifokorlar. Eng muhimi 40 yoshdan oshgan har bir kishi yiliga bir marta o'z salomatligini tekshirtirib, skriningdan o'tishi shart. Sog'lom turmush tarzi va to'g'ri ovqatlanishga rioya qilinsa, holat operatsiya stoligacha yetib kelmaydi. Aslida sog'lig'imiz o'zimiz baxtli yashashimiz uchun kerak.